xalqimiz uchun erkin, farovon va qudratli yangi O'zbekiston uchun katta maqsadlarimiz bor. Birinchi maqsadimiz har bir oila farovonligi uchun aholi jon boshiga tushadigan daromadni 2 barobar ko'paytirish. 2,5 million yuqori daromadli ish o'rni yaratamiz. Rivojlangan texnologiyaga asoslangan sanoat investitsiyalarini qo'llab-quvvatlaymiz. Qo'shimcha 2,5 million o'quvchi o'rnini yaratgan holda ta'lim sifatini tubdan yaxshilaymiz. Qo'shimcha 1 million xonadonli uy-joylar quramiz. Tibbiyotga ajratiladigan yillik mablag'lar hajmini 2 karra oshiramiz. Dehqon va fermerlarimizni qo'llab-quvvatlash hamisha davlat e'tiborida bo'ladi. Yurtimizning xavfsizligi va tinchligini saqlash uchun, mustaqil matbuot va fuqarolik jamiyati uchun, ulug' ajdodlarimizga munosib voris bo'lish uchun harakat qilamiz. Qudratli O'zbekistonni birgalikda quramiz. Va'da emas, natija. Ertaga emas, bugun. Nomzodlarimizga ovoz bering. Ayni paytda saylov kampaniyasi o'zining eng qizg'in pallasiga yetib keldi. Siyosiy partiyalar targ'ibot tadbirlari orqali o'z saylovoldi dasturida belgilangan vazifa va maqsadlarni tartib-taomillarga asosan aholiga turli usullar orqali yetkazishmoqda. Partiyalarning bu jarayonga jiddiy va puxta yondashayotgani bejiz emas. Negaki, bu yilgi saylov aralash saylov tizimi asosida o'tkaziladi. Shu bois har bir partiya saylovchilar ishonchini qozonish, partiya nufuzini oshirish maqsadida saylovga har doimgidan da jiddiy kirishgan. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi ham ana shu o'tkir talablardan kelib chiqib, 2024 yilgi parlament sayloviga o'zining mutlaqo yangi strategiyasi bilan kirib kelmoqda. Mazkur strategiya doirasida partiya xalqning ichiga yanada faolroq kirib borishni, quruq va'da emas, o'zining amaliy ishlari bilan xalq ishonchini oqlashga bel bog'lagan. Zotan odamlarimiz ertaga emas, bugun yaxshi yashashga to'la haqli. Partiya saylovni yuqori saviyada, saylov qonunchiligining asosiy prinsip hamda talablariga mos ravishda o'tishini ta'minlash uchun puxta tayyorgarlik ko'ryapti. Xususan, O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi qoshida markaziy, hududiy, tuman va shahar saylovoldi shtablarining har biriga saylovoldi kampaniyasining barcha yo'nalishlarida targ'ibot tashviqot, tashkiliy vazifalar yuklatilib, partiya siyosiy kengashi ijroiya qo'mitasi tomonidan tasdiqlangan chora-tadbirlar rejasiga muvofiq tadbirlar amalga oshirilmoqda. Saylovoldi shtablarida call-centerlar tashkil qilinib, shtab a'zolari tunu kun saylovchilardan kelib tushayotgan savollarga javob bermoqda. Partiyamizning markaziy saylovoldi shtabi hamda barcha hududlarda hududiy saylovoldi shtablarimiz doimiy faoliyat olib bormoqda. Shuningdek, barcha saylovoldi shtablarimiz huzurida doimiy call markazlari joriy etilgan. Mazkur call markazlariga xalqimizdan, yoshlardan, elektoratimiz vakillaridan juda ko'p takliflar, murojaatlar, fikrlar, savollar kelib tushmoqda. Bu takliflarni alohida reyestrini yuritmoqdamiz. Sababi bu takliflar kelgusida bizga ayniqsa saylovoldi jarayonlarida hamda saylovdan keyin biz o'z saylovoldi dasturimizni ijrosini ta'minlashda muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Bilimli, malakali kadrlar muvaffaqiyat garovidir. Partiya masalaning ana shu jihatiga alohida e'tibor qaratgan holda shtab a'zolari uchun o'quvlar tashkil etdi. Saylovlarda bevosita qatnashadigan ishonchli vakillar, kuzatuvchilar, vakolatli vakillar hamda partiyaning markaziy, viloyat, tuman, shahar kengashlaridagi shtab a'zolari uchun zamonaviy axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan foydalangan holda axborot tushuntirish ishlari hamda o'quv seminarlari tashkil etilmoqda. Seminar treninglarda yangi tahrirda qabul qilingan konstitutsiyamizning mazmun mohiyati, saylov qonunchiligi, deputatlikka nomzodlarning huquq va majburiyatlari, partiyaning saylovoldi dasturi o'rgatilmoqda. O'quvlarda saylov jarayonining asosiy ishtirokchilari hisoblangan deputatlikka nomzodlar, kuzatuvchilar, partiyaning vakolatli vakillari, ishonchli vakillar barchasi jalb qilinib, ular demak aynan shu saylov jarayonining mazmun mohiyati bilan tanishtirilmoqda. Saylovoldi tashviqotini ommaviy axborot vositalari ishtiroksiz tasavvur etish qiyin. Targ'ibot tadbirlarini ta'sirchan yetkazishda ushbu yo'nalish muhim ahamiyat kasb etadi. Shu ma'noda O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi saylovoldi shtabida ommaviy axborot vositalari bilan ishlash bo'yicha axborot
axborot markazi ham faoliyat olib bormoqda. Unda saylovoldi targ'ibotida ommaviy axborot vositalari, partiyaning veb-sayti hamda ijtimoiy tarmoqlarda e'lon qilinadigan videoroliklar, ko'rsatuv va loyihalar, infografikalar, shuningdek, bosma nashrlar uchun maqola va xabarlar tayyorlashga alohida urg'u berilmoqda. Kunlarda barcha partiyalar singari O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasining ham tashviqot tadbirlari qizg'in davom etib kelyapti. Aynan mana shu jarayonlarda katta mas'uliyatni o'z zimmasiga olgan media markazimiz tomonidan partiyaning saylov oldi dasturi, undagi g'oya va maqsadlar, nomzodlarimiz, ularning pozitsiyalari haqida keng jamoatchilikka to'g'ri va aniq ma'lumot berish uchun turli targ'ibot usullaridan foydalanib kelyapmiz. Misol uchun respublikamizdagi barcha hududlar bo'ylab nomzodlarimiz ishtirokida saylovchilar bilan o'zaro jonli muloqotlar, uchrashuvlar, targ'ibot tadbirlari tashkil qilib kelinyapti va mana shu to'g'ridan-to'g'ri muloqot jarayonlarida bevosita saylovchilarning fikr mulohazalari, ularning xohish-istaklari, ehtiyojlari o'rganilib, tahlil qilib borilyapti. Bu jarayonlar haqida ko'proq aholini xabardor qilish, kengroq auditoriyani jalb etish maqsadida ijtimoiy tarmoqlarga turli xil video kontentlar, suratlar, infografikalar, maqolalar joylab borilyapti va mana shu materiallarni tayyorlash jarayonida partiyamizning g'oya va maqsadlari, nomzodlarimizning professional tajribalari haqida to'g'ri va aniq ma'lumotlarni xalqimizga tushunarli va qiziqarli tarzda yetkazishga alohida e'tibor qaratayapmiz. Ayni shu kunlarda butun respublika bo'ylab barcha targ'ibot, tashviqot ishlari davom etyapti. Bizning vazifamiz shu bir matbuot nashr sifatida partiyaning targ'iboti. Gazetamiz hududlardagi har bir muxbiri, xodimlarimiz barcha tadbirlarni har kunlik masalan gazeta nashrdan tashqari o'zimiz gazetamiz sayti bor, Telegram kanalimiz bor. Unda ham ketma-ket kunni-tun masalan yoritib turibdi ular. Ayni saylov jarayonida biz gazetamizni bevosita dizayni bo'yicha ham alohida ishladik va nomzodlarning tarjimai holidan boshlab suratlari zamonaviy dizaynga javob beradigan tarzda e'lon qildi. Nomzodlarni ko'rsatish jarayoni partiyaning kelgusi faoliyati uchun muhim ahamiyatga ega. Binobarin, nomzod ko'rsatish bo'yicha qabul qilingan qarorlar partiyaning saylovlardagi muvaffaqiyatini belgilaydigan eng muhim omil hisoblanadi. Shundan kelib chiqib, O'zLiDeP O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasi deputatligiga bir mandatli okruglar, majoritar tizim bo'yicha 75 nafar, partiyaviy ro'yxat, proporsional tizim bo'yicha 100 nafar nomzodlarni ko'rsatdi. Hozirgi kunda bizning nomzodlarimiz hududlarda saylovchilar bilan uchrashish orqali partiyani saylov oldi dasturi va o'zini hududiy nuqtai nazardan amalga oshirishi lozim bo'lgan ishlarni saylovchilarimizga yetkazib, ularni ishonchiga kirish uchun o'zini bor imkoniyatlarini safarbar qilyapti. Biz saylovchilarimizga O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi agar saylovlarda g'olib chiqadigan bo'lsa, kelgusi 5 yilda nima ishlarni qiladi degan savollarga javobni turli xil usullarda, ya'ni turli xil shakldagi targ'ibot vositalari orqali va event tadbirlar orqali targ'ibot, tashviqot tadbirlarini boshqa shakllari orqali biz ishlarni tashkil qilyapmizki, saylovchilarning har bir qatlamiga partiyaning g'oyasi yetib borsin. Saylovchilarning har biri bu nomzod kimligini tanisin. Targ'iboti alohida biz yondashayotgan yo'nalishimiz bu mavzuviy yondashuv bo'yicha. Bundan tashqari, saylovoldi dasturimizning asosiy g'oyasi bu eng avvalo inson manfaati, insonlar farovonligi, oilalar farovonligi, jamiyat manfaatiga qaratilgan g'oyalar bo'lganligi uchun bu xonadonma xonadon kirib bu saylovoldi targ'ibotlarni amalga oshirish ham juda ham katta samara berib, saylovchilarni ko'proq ishonchini qozonishga bizga vosita bo'ladi. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi aholining farovon hayot kechirishi, farzandlarimiz sifatli ta'lim va tibbiyotdan bahramand bo'lishi, ayollar va nuroniylar baxtli yashashi, el dasturxoni to'kinligi ta'minlanishi uchun keyingi 5 yilga mo'ljallangan yangi saylovoldi dasturi orqali 5 ta aniq maqsadga yo'naltirilgan 500 ta vazifani belgilab olmoqda.